Har sahar tursam gar, atrof begona, holim so'rguvchi yo'q, ko'nglim g'amxona. Xayolan so'zlashib to'rt devor xona. Men sizni sog'inib yig'ladim, ona. Yuribman orzuyim barorin tilab, omadim ber deya Xudodan so'rab. Uyga qaytayotganlarni ortidan qarab, yur ketdik desalar ham ketmadim, ona. Uyga qaytayotganlarni ortidan qarab, yur ketdik desalar ham ketmadim, ona. Ne qilay, majburman, ishlashim kerak. Musofirlik nonim tishlashim kerak. Bahorga yetmoqchun qishlashim kerak. Noshukurni so'zim aytmadim, ona. Sizga aytsam, bunda hayot bizdekmas. Ovqatlarim turfa, oshim tuzdekmas. Qahratoni dahshat qishi bizdekmas. Bunday qishni aslo ko'rmadim, ona. Bunday qishni aslo ko'rmadim, ona. Bunda ko'ptur bolam chaqam deganlar, vodiy voha tomonlardan kelganlar, bir mayizni 40qa bo'lib yeganlar. Shunday insonlar bilan ishladim, ona. Bu yerlarda ko'rmadim sava, bedana. Buxankadan topolmaysiz bitta sedana. Ba'zan deyman, qo'l siltab keldim qaydana. Oxiri ne bo'lar bilmadim, ona. Ba'zan deyman, qo'l siltab keldim qaydana. Oxiri ne bo'lar bilmadim, ona. Ba'zan og'ir mehnatdan bezilib ketdim. Musofirlik xo'p og'ir sezilib ketdim. Sizga aytsam, baridan ezilib ketdim. Onam siqilmasin deb aytmayman, ona. Meni ishlash makonim o'rmon tomonda. Har kuni har xil odamlar, oqibat gumonda. Mehnatga chidayman, lek sog'inch yomonda. Sizni men sog'inib yig'ladim, ona. Sizni juda sog'inib yig'ladim, ona. Ko'chalarni sog'indim yomon. Jizzali non bervoring kim kelsa bu tomon. Yegim keldi ochlikdan so'rmadim, ona. Yegim keldi ochlikdan so'rmadim, ona. Bo'pti, mayli, onajon, uxlashim kerak. Erta tong yana ishga borishim kerak. Taqdirimga yangi kun bitishim kerak. Ko'rishguncha xayr demadim, ona. Taqdirimga yangi kun bitishim kerak. Ko'rishguncha xayr demadim, ona. Sog' omon bo'ling doim so'radim, ona.